Savolmas taklif bordi, Muhtaram rais ruxsat bersangiz. Shuhrat Qo'shoqboyev aytgan masala bo'yicha biz yaqinda mana shu mahalla oila ishlari vazirligi tashkil bo'lganini tahlil qildik. Mahallani normativ bo'yicha 500 ta xonadonda bitta mahalla tashkil qilinishi kerak o'rtacha. Bundan ko'p bo'lishi maqsadga muvofiq emas deyilgan. Lekin bizda Qashqadaryo viloyatida 1500 ta mahalla, bitta mahalla xonadon, bitta mahalla bo'lgan joy ham bor. Eng yomoni bizda 336 ta mahallani o'zini profilakt inspektori yo'q. 2 ta mahallaga bitta profilakt inspektori. Bu juda masalani kelib chiqaradi. 3000 ta xonadonda bitta profilakt inspektor umuman jismoniy jihatdan ulgurmaydi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib taklif bo'lardiki, zudlik bilan bu narsani ko'rib chiqib yangi mahallani ajratib olishimiz kerak. Sekin-sekin mahalla shtat masalalari ko'rib chiqiladi. Ikkinchi masalamiz bo'ladiki, 500 ta xonadonga xizmat ko'rsatgan profilaktorga ham shu oylik, profilakt inspektoriga ham 1500 tasiga ham shu oylikda. Haligi yuklamasiga qarab oylikni tabaqalashtirish kerak degan narsani ko'tarmoqchi edik yoki mahalla raisiga ham shunaqangi oylik qilaylikki, xonadonni sonidan kelib chiqib mahallani raisiga boshqasiga ish haqi belgilab beraylik. 500 tagan bitta, 1500 tagan bir xil oylik degan narsa ham qaysidir ma'noda adolat tamoyiliga to'g'ri kelmaydi. Shu taklifim bor edi. Katta rahmat.